pas qolib o'tirsam Zari. Ish qon nima qilishim kerak? Zari, senga maosh tushdimi? Tushdi shekilli. Yo'q, ish xona deylamay, yaqin atrofdagi kafega ovqatlanishga boramiz. Uzr, men bora olmayman. Uydan qotib kelgandim. Ay, esing joydami? Axir maosh olding-ku. Hech bo'lmasa oyda bir marta o'zing uchun pul sarflamaysanmi? Ha. Nima edi? Voy o'rta, o'zingni ham qadrlashni o'rgan. Namuncha pulga qattiq bo'lmasang, odam o'zini siylashni ham bilishi kerak. Sen o'zingni qadrlasang, boshqalar ham seni qadrlaydi. Kemaga tushgani joni bir yur endi. Namuncha xasis bo'lib ketyapsan. Iltimos, meni tinch qo'y, bormayman dedim-ku. O'zing bor o'rgan. Bor. Bora qolgan, men tinchgina o'zim olib kelgan tushlikni yeb olaman. Voy voy, namuncha. Hammadan qolish yaxshi emas. Mayli, o'zing bilasan. Xafa bo'lding ekansan. Kumush, bor. Xafa bo'lmang, xo'p? Bora. Zari, senga nima bo'ldi? Nimaga yig'layapsan? Qo'yur, e'tibor berma. O'zim shunchaki ko'nglim bo'shab ketdi. Sansiz tushlikka chiqqanimizga xafa bo'ldingmi? Axir qancha yalindim, o'zing ko'rmading-ku. O'shaning uchun chiqish kerak edi. Menga e'tibor berma. Men tezroq ishlarimni qilishim kerak. Bu bog'liroq ketaman. O'rta, xafa bo'lmagin, lekin juda ham o'zgarib qolgansan. Doim mayussan. Ichingda qanaqadir darding bor. Sana nimalardir qiynayapti. Eta qolsang-chi, dugonayman-ku. Axir bunaqada o'zingni yeb bitirasan-ku. Kumush. Meni tinch qo'y. Bolalaring yaxshimi? Sog'-salomatmi? Uying tinchmi? Yaxshi hammasi. Bugun shunaqa kayfiyatdaman. Menga e'tibor berma. Ishlaringni qur. Voy, o'rta, o'zi tushlik qildingmi? Yo'q hali. Voy, qorning ochib ketgandir. Hech narsa yegim kelmayapti. İşte ham yok. Hoş şaşmay tur. Ben senge hoş şaşlı yok kegendim. Ola koy. Bunu sen uçu at yava gendim. Al yava gendim. Kiremez. Beni karnım tok. Avukatım ben var. Kolumma kaytarmayın. Ol. Koyniğinde nemeli bağlıgını bilmesemem. Lekin karnı ağaçlıgını sezip durum ben. Ol ol. Hoş bulsun yava tez. Vay. Vay hayriyat ey. Kelinimni oilaga tushibdi. Ha. Kechagina o'g'limga tushgandi. Ana endi bemalol bankomatga borib pullarni yechib olsam bo'ladi. Assalomu alaykum ayjon. Va alaykum assalom. Va alaykum assalom. Keldingizmi qizim? Keldim. Ha, yaxshi. O'zingiz o'qishingizdan yaxshi keldingizmi? Rahmat. Bugun o'qishga borishim bilan hamma meni so'roqqa tutib ketsa bo'ladi, Moyjon. Nima? Meni g'ibat qilishdimi? Yo. Nima deb so'roqqa tutishdi sizni? Yo'q, Oyjon. Yangi xonadonga moslashib oldingizmi? Uydagilar, qaynonangiz qanaqa deb so'rashdi. Haligi yangi kelinni darrov o'qishiga ruxsat berishdimi deb savolga tutib ketishsa deng. Ha, siz nima deb javob berdingiz? Hammasi yaxshi. Yangi oila a'zolarim hammasi meni tushunishadi. Oyjonim ham mehribonlar dedim. Ha. Hali ishlashimga ham ruxsat beradilar oyjonim demabsiz-da? Xullas. Gap bundoq kelin poshsha. Quruq gap quloqqa yoqmaydi. Siz har oy stipendiya olasiz-a? Ha. Kartaga tushadimi yo naqd qo'lingizga olasizmi? Ha, mayli. Nima bo'lganda ham agar naqd qo'lingizga tushsa, qo'limga tiyin-tiyinigacha olib kelasiz. Bizda shunaqa. Ha, bu oy hali olmadingiz-a stipendiya? Yo'q, hali.
Ha, aytganday. Mayli. Oganingizni olib kelarsiz. Keyin tezroq ish harakatini qiling. Oylik maoshingiz katta bo'lsin. Katta katta oylik maosh olib kelsangiz, xudo xolasa. Bundan ham chiroyli uylarda o'tirasiz. Hop. Tushunarli hoja. Endi menga qarang. Oldimda surrayib turmangda. Uyga kirib kiyimlaringizni almashtirib, chaqqan-choqqan bilib-bilib ishlaringizni qiling. Bora qoling tezroq. Bo'ling. Kelin deganda oyog'idan o't chaqmasa-da. Namacha o'limsangi bo'lmasa. Nimligi. Hayronman. Biz kelinlik paytimizda bunaqa emas edik. Kerak bo'lsa qo'shni eshigining tagigacha supurib qo'yardim. Bularchi? Agar bu kelinim tuzuqroq ishga joylashib, katta-katta maosh olib kelsa bormi? Yana bitta uy kreditga olamiz. Bitta kvartirani qo'yib qo'ysam, puli o'zidan chiqib yotaveradi. Hey, kelin! Bo'la qoling tezroq, baraka top ko'r. Kirib ketganingizga yarim soat bo'ldi-ya. Menga qarang, to'ldirbroq quying, men chunchuq yizam to'ymaydim. Quygan cho'yizga. Ey, to'ldirbroq. Oy, oyjon nima? Uzr oyjon. Bundan keyin buna qilib quymang, xo'pmi? To'ldirib quying menga kelganda. Hop, kelin pashalar. Vaqt bo'ldi. Rahmat. Hali ish bo'lmadilaringmi cho'yinglarni? Men nima deyapman haldan beri sayrab. Ishga, o'qishga kechga qolasizlar. Mana Mana bu borib kelishingizga. Zarinaxon. 6000. Mana bu Azizaxon sizga borib kelishingizga. Mang, mana. Bo'ldi. Qani, bo'linglar, tezroq jo'ninglar. Haliga oyjon, taksida borsam bo'lmaydimi? Biroz kechikayotgandim. Oyjon, bilasiz-ku, o'qishimiz oldi. Transportda kech qolamanmi deb. Nima? Taksi? Gapingiz o'ylab gapiryapsizmi? Siz meni bunaqangida kafangado qilasiz-ku? Nima? Siz meni millioner ayol deb o'yladingizmi? Yo millionerga kelin bo'ldim deb o'yladingizmi? Taksimisha? Yo oyjon, kech qolayotganimga aytgandim. Kech qolsangiz vaqtliroq uyg'oning edi. Uzr oyjon. Sahar soat 4 da turdim. Nonushta tayyorlab, keyin gurumcha kech bo'lib qoldi-da. Menga qarang, bunaqa bahonalar jizma meni boshma qatirmang, xo'pmi? Ishingizni menga minnat qilmang. Bu sizni kelinlik vazifangiz. Meni vazifamga kirmaydi. Mana opajonlardan so'rang, bu uydagi tartib qoidani yaxshilab so'rasangiz, tushuntirib qo'yadi sizga. Yo tushuntirmadingizmi? Ha? Bu yog'i ishongan tog'da kiyib yotmas bo'pti-yu, ha? Ne o'rguldim. Oyjon, uzr. Hali Azizaxon bilan o'tirib gaplashishga ulgurmadim. Kelin bo'lib tushganlarga azgina bo'ldi. Men har kuni ishdaman. Keyinroq o'zim yotiq bilan tushuntirarman. Ne o'rguldim sizdan. Bunaqangi payt yuz xotir qilib o'tiradim odam. Xullas Azizaxon. Tejoligini ishi bejoligdir deganlaridek, men ortiqcha saf xarajatni yomon ko'raman. Qisqasi yoqtirmayman. Kelinimni ham, ikkita o'g'limni ham har oyda oyligi meni qo'limga kelib tushmasa, men kasal bo'lib qolaman. Boshim og'rib qoladi. Siz ham stipendiyangizni olishingiz bilan qo'limga naqd tiyin tiyinigacha olib kelib topshiring, xo'pmi? Shundoq bo'lsin. Ha, keyin. Tushlikni ham uydan olib ketishni o'rganing. Xo'p. Mana opajoningiz ham, ikkita o'g'lim ham faqat tushlikni uydan olib ketishadi. Xudoga shukr, ochlikdan o'lib qolishgan yo'q. To'g'rimi? Mana. Oyjon, suyuq ovqat qilsagam ko'tarib yuramanmi? Ha, bo'lmasa non oling. Ana, ikki birda nonni oling. Butuniga tiymang, qorningiz to'yadi. Shunga ham bo'lsanglar bo'ldi. Gapni ham jah achiq ichaydi, cho'zvordilaring. Qani bo'linglar, tura qolinglar tezroq. Qani amin, Alloh akbar. Yaxshi borib kelinglar. Bo'la qolinglar. Turing. Oyjon, yaxshi o'tiring. Bo'ling. Turing. Voy, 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 voy. Bularga gap o'xtiru qoch. Voy, bu kichkina kelinni egib olishim hey, na qiyin bo'ladi-yov. Mayli, tumshug'ingni ko'tarib turaver.
Hali xudo xolasa gax desa qo'limga qo'nadigan qilaman. Umid aka. Umid aka. Umid aka. Sizdan bitta narsa iltimos qilmoqchi edim. Eshitasizmi Umid aka? Nima gap? Aytur. Nima gapdir? Rossiyam shokoladli muzqaymoq yegim kelyapti. Kun bo'yi shunaqa yegim keldi. Pulim yo'qligi uchun ololmadim. Umid aka. Menimce, ben homiladorman. Rosta. Nahot kimi otobusam? Quvonchim içimge sig'mayapti. Bu haberini uydagilarga aytish kerak. O'junga ertaga yetarmiz. Undan ko'ra hozir tezroq muzqaymoq olib kelibering. Umid aka, juda ham yegim kelyapti. Sizni ishdan kelishingizni qancha kutdim. Siz ham kelib uxlab qoldingiz. Nimaga kutasan, aziz? Bir og'iz telefon qilib aytsang, olib kelardim-ku. Ojon xijolat bo'ldim-da. Ojon, ortiqcha xarajatni yomon ko'raman deganlar-ku. Ular ham tushunadilar. Nima, sen meni onamni bag'ri tosh deb o'ylayapsanmi? Yo'q. Shunchaki xijolat bo'ldim-da. Xo'p, Umid aka, turing, tezroq olib kelibering, iltimos. Xo'p. Sen shu yerda o'tirib tur. Men hozir olib kelaman. Shoshmang, men ham siz bilan birga chiqay. Bu xonada birga aylanib kelardik. Uyda ichim siqilib ketyapti. Bo'pti, yur, aylanib kelamiz. Aha. Uyni ham qoram qilinglar. Turaversan, yur. Bugun endi kim qilasan? Bo'ldi. Tinchlikmi? Yo'l bo'lsin. Oya, kelinizda muzqaymoq yegisi kelibdi. Shunga ko'chada ozgina aylanib muzqaymoq yeb kelsak maylimi? Muzqaymoq yegilar kelib qopti. To'g'ri. Kelinizda yegisi kelayotgan ekan. Biroz aylanib ham kelardik-da. Ha? Puling ko'payib qoldimi, ha? Demak, kecha moshinani hammasini menga bermagan ekansan-da? Pulingni urib qo'yganmiding? Qani bu yoqqa cho'zchi? Chiqar cho'ltagingdan. Oyi, axir erkak kishiman-ku. Oldimda pul turish kerak. Do'stlarim, og'aynalarim bor-ku. Pulim yo'q. Tin-tinigacha onam olib qo'yadisam, ustimdan kulishadi-yu. O'zi shundoq ham yo choyxonaga yo o'tirishga ham bora olmayman. Endi uyaladigan bo'lib qoldilar, ha? Qani o'sha gapiradiganlarni menga uchrashtirib qo'y, o'zim chiroyli qilib gaplashib qo'yaman. Mayli oya, unda keliningiz pul so'raganda berib turing. Shunaqa xassislik qilaversangiz, oxiri yaxshilik bilan tugamaydi. Tepib chiqadi demoqchimisan bu gaping bilan? Pulingni ber desam, men senlarga yomon ko'rinyapmanmi? Ha? Lekin men tufayli biring ikki bo'lib turibdi. Dang'illama uyda o'tiribsan. Kim bor qasdan? Men orqamda. Otaydan qo'ygan hovli vayrona edi. Yemay, ichmay oyliklarimni, pullarimni tiyin-tiyingacha yig'ib, mana shu ahvolga keltirdim. Nima sizga yomon? Ha? Tag'in noliganingga o'layman. Senlarga shunchalik sharoit qilib bergan kim? Ha? Ayt kim? Oyjon, xafa bo'lmang. Bitta muzqaymoqqa shunchami? Ha, yo'q. Bunaqasi ketmaydi. Bu uyni qonun-qoidalarini kelinga ham tushuntirib qo'y. Uyda borni yeyishga urgansin. Yo'qiga sabr qilsin. Asi muzqaymoqni kengroq yermiz, xo'p. Ozgincha sabr qilib tur. Voy voy. Hozirgi yosh kelinlarning nafsi buncha ham buzuq bo'lmasa, biz ham tuqqanmiz. Arazlashni ham biladi buning. Ko'proq erkalat. Mayli oyi, yaxshi bo'ldi. Kechasi bilan poylab chiqaman. Qara. Muzqaymoqqa olib chiqib ko'rchi xotinchayni. Onangga yedir undan ko'ra.
qo'lingizdan ko'rmasin, Zarina opa. Juda mazzali sho'rva qilibsizlar. Rahmat oyijon, osh bo'lsin. Aytganingiz kelsin. Ha, aytgancha. Sho'rvadan qolgan bo'lsa muzlatkichga olib qo'ying. Ertaga siz ishga, siz o'qishga olib ketasiz sho'rvani, tushlikka. Hop. Hop bo'ladi oyijon. Oyijon, men olib keta olmayman. Sumkamga to'kilib ketsa, hammayo rasvo bo'ladi-yu. Unda och qolasiz. O'zingiz bilasiz. İstasiz olib keting, istamasangiz yo'q. O'zingiz och qolasiz. Men tushlikka ortiqcha pul bermayman. Oyijon, hozir ovqatlanib bo'lganimizdan keyin qolgan ovqatni muzlatkichga solib qo'yaman. Oyijon, nimaga bunaqa tejamkorsiz? Bizga nima yetishmaydi? Mazza qilib, yeb ichib yashasak bo'ladi-ku. Pulimiz bo'lsa bor. Voy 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 voy. Ha bu nima deganingiz? Tejamkor bo'lganim uchun ham mana shunaqangi dangillamay uyda yashayapsiz. Bo'lmasa sizni qizli uyingizdagiga o'xshab, katalaydagi domda tiqilib yashardik. Xo'pmi? Oyijon, biz domda yashasak ham, yeb ichishdan pulni umuman ayamaganmiz. Hayotimiz ham yaxshi edi. Nimani xohlasak, o'shani olib yeganmiz. Ha endi shuning uchun ham ota-onangiz bir-ikki bo'lmaganda, hamma gap tejamkorlikda. Menga rahmat deylar. Undan ko'ra ana xon taxtadagi nonni to'g'rab qo'ying. Ertaga nonjarka olib qilib yeymiz. Oyijon, bu uyda tansiq taomlar ham qilinadimi o'zi? Ha, qilinadi. Faqat bayramlarda qilinadi. Endi tushundingizmi? Tushundim. Boring, gapni ko'p ko'paytirmasam borib nonlarni to'g'rab qo'ying. Nonni sira tashlab yubormanglar. Agar pochoq idishda non bo'lagini ko'rib qolsam, mendan yaxshilik kutmanglar. Tushundingizmi? Xo'p bo'ladi oyijon. Qani, tez-tez ovqatlaringni ichib, o'zlaring bilib ishlaringni qilinglar. Bo'la qolinglar. Iching. Yoqmasa ham ichasiz. Bo'lmasa och qolasiz. Qornim shunchalik ochib ketdiki. Agar yonimda pulim bo'lganida, hozir nimadir olib, mazza qilib yeb olgan bo'lardim. Ertalab oyijon aytgan qaynatma sho'rvani hamma yoqqa to'kilib ketadi deb o'ylamagandim. Qornim juda ham ochib ketdi. Nimaga oyijon meni tushunmaydi ya? Shunga tomoq og'riyapti, issig'i chiqayotgan ekan. Uni tezroq shifokorga olib borishim kerak. Unaqa bo'lsa, men boshlig'imizga o'zim yetkazib qo'yaman, sen ketur. Menga qara, shu ishlarni tugatib qo'yarsan-a? Xo'p, men o'zim tugatib qo'yib borib kerak. Xo'p, rahmat. Bu, yaxshi. Hozir qizimni bolnitsaga olib borishga, keyin yana dori-darmonga pul kerak bo'ladi. O'rta, esing joyidami? Axir bugun avans tushdi-ku. Nima sen plastikingga tushmadimi? Bugonajon. Meni plastik kartam o'zimda turmaydi. Doim qaynonamda turadi. Maoshimni qo'limga ham ushlamaganman.
Şunun için hıcalat bulgarımdan sizler bilen tüşlük geyen boramıyım ben. Hatta ki pul yılgenliyle de pul yılgenliyle yapıp bir oramıyım ben. Şuna kadar gen. Demek bu hafta oldurur etme gensin. Aytkenim bilen neme özgerardı. Benim kaynanın hiç kaçın özgermiydi. Hatta yenge çüken kendini hem stipendiyası geçip koyup attılar. Biz ise kaynanın bir yapmamıyım sen. Yenge çüdeyem kaynakken orada. Ben plastik kartamı o günde kan çekerek o seçti. Top kendini de verersen. Verme seni anlayalım. Vay kaytaramadım, elbette kaytaramadım. Bu, hoş. Tövbe, şunaka hayatta yaşayıp ne mazarı? Hemen. Kelin poşa. Qayerlardan kelyapsiz? Kech bo'lganda, ha? Ha, kelin poşa. Qayerlardan kelyapsiz? Kech bo'lganda. Ish vaqtingiz tugaganiga qancha bo'ldi? Bolasiga o'yinchoq beribsiz. Shuncha pulni qayerdan oldingiz, ha? Oyjon, dugonamdan qarz olishga majbur bo'ldim. Bugün Nabirezi ısığı çıkıptı, tomoğu ağırıptı. Bohçapası qo'ng'iroq qildi. Keyin shifokorga olib borib, dorilarni yozdirib olib kelyapman. Hali ham o'z boshimchaligingiz qolmabdi, kelin. Nimaga birovdan qarz olasiz, ha? Axir men sizga ming marotaba aytganman. Bolaga dori-dorman qilmang. Tabiiy yo'llar bilan davolating deb aytganmidim? Ha? Nega gapimga quloq solmaysiz? Bolani ichidan ximikatga dori-darmonga to'ldirib tashladingiz-ku, ha? İçini töküp ada akıldıyız balanı. Sizge şu gerek. Ay can. Hazır gibi onlar cüdeyem nimcan. Ular tabii narsaga sağayıp kalış mıydı? Ularge albatta doğru darman kalış geri. Siz bir anda doğru darmanlarda bir türgenizden keyin. Ha balanı mı bulsun? Ha? Ay can. Bugün şifakar Nabirezi korup şifakhanada yatıp davalanıylar dedi. Men sizi bilgenim için yok uyda davalanamız dibe ettim. Balage hiç kanakangi doğru darman vermeyiz. Bu dorilarni qaysi dorixonadan olgan bo'lsiz? Egasiga topshirib keling. Pulini olib, dugoningizga qarzingizni qaytaring, xo'pmi? Ikkinchi qarzdor bo'lmang. Oyjon, axir. Nima axir? Ha? Nima axir? Men hech narsani bilmayman. Boring uyingizga. O'zim pishirdim opajon. O'zingiz? Ichiga nima soldingiz? Go'sht soldim opajon. Go'sht? Kimdan so'radingiz Ayzaxon? Shunchaki o'zimni yegim kelgandi. Voy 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 voy. Azizaxon, bizni uyda ertalabki nonushtaga umuman hech narsa pishirilmaydi. Kechki ovqatni isitib yerdik-ku. Voy, endi oyjonga nima deymiz? Somsa yegim kelgandi-da opajon. Sizi tushunaman. Lekin bekorga gap eshitasiz-ku hozir. Opajon, nimaga o'jon bunaqalar? Hech ham ularga tushunmayman. Bilmasam, hali bunga ko'nikib ham ketasiz. Siz ham homilador bo'lganingizda yegisi kelgan narsalarni olib yomaganmisiz? Ha. Menga ham olib berishmagan. Lekinchi, men ishxonaga borganimda uyimdagilarga aytardim. Ular berishardi. Siz ham shunaqa qila qoling. Yo'q, opajon. Ularga aytishga xijolat bo'laman-da. Qanaqa qilib aytaman? Yangi kelinchak bo'lsam, endi majbursiz. Ko'nikasiz. Men kelin bo'lganimdan beri oyjon shunaqala. Ularni xasligidan ba'zi birda dod divorgim keladi. Lekin nima qilay? Ular meni ham pulim olib qo'yadilar. Hattoki xo'jayinimni ham teng-tengigacha olgandan keyin men nima deyman? Oyjon, meni ham stipendiyamni olib qo'yaptilar.
Bundan tashqari Umid akamning ham pullarini olib qo'yaptilar. O'zimizga hech nima olmayapmiz. Endi na iloj. Chidaymiz-da. Boshqa choramiz yo'q. Lekin juda ham qiynalyapman, opajon. O'zingiz bilasiz-ku, oyjonni berayotgan pullari hatto yo'l kiraga ham yetmaydi. Necha marta piyoda kelishga majbur bo'ldim. Na chora. Sog'lig'imizga foyda deb o'zimiz aldab yuramiz-da. Qo'ysiz-chi, opajon. Oycan kelyaptılar. Ay nima deymiz endi? Assalomu alaykum oycan. Zari, mana bu hujjatlarni to'ri ber. Hozir, hozir. O'rta, bola yaxshi bo'lib qoldimi? Hayoda har kuni yo'talib chiqadi. Rosa xavotir olyapman. Unda shifokorga olib borsang bo'lar ekan yana. Tag'in shamollashini o'tkazib yormagan. Voy jonim ko'nmaydilar. Qaynanangdan ruxsat so'rab o'tirasanmi? Ha, shifoxonaga bor, bolang bilan yotib ol bo'ldi. Buna qila olmayman. Chunki qaynonamni jahllari yomon. Uyimga qayda borsalar nima qilaman? Senga qoil qolish kerak. Men unaqa qaynanam bilan bir daqiqa ham yashamasdim. Nima ham qila olardim. Ikkita bolam bor, chidayman. Eng asosiysi erim yaxshi, meni tushunadilar. Shunisiga shukr qilib yashayman-da. Baribir qaynaning yomon ayol ekan. Agar qaynaning yaxshi ayol bo'lganlarida hech bo'lmasa navirasining sog'lig'ini o'ylardi. Men-ku mayli. Meni bolalarim katta bo'lib qoldi. Men o'sinim homilasiga achinaman. Xohlagan narsasini yo'maydi. Qani imkonim bo'lsa, hamma narsasini olib berardim. Ha, mayli, ish qilib qaynanangga insof bersin. Aytganing kelsin. Bular hammasi to'g'ri. Ma'lum. Rahmat. Bir yegim kelayotgan narsalarni olib yeya olmayman. Umid akamga aytganimdan foydasi yo'q. Baribir oyjon cho'ntaklaridagi hamma pulni olib qo'yadilar. Lekin men ham nima qilay? Rosa ham yegim kelyapti. Oyjon bo'lsa, homilador kelinni ahvolini ham tushunmaydilar. Faqat har ikki gapni birida nafsiz yomon ekan, nafsiz yomon ekan, qaniqa kelin oldim deb gapiradilar. Lekin men ham nima qilay? Nech kundan beri yegim kelyapti. Bu ketishda nima bo'larkan? Ishlaydiganini oson bo'lar ekan. Momaygina oyliklarini qo'limga olib kelib beraymi-da. Ha, nima gap ekan? Ha, gapi? Tinchlikmi? Aziza, ochlikdan hushidan ketibdi. Nima? Qanaqasiga? Bo'lishi mumkin emas. Xotining doim uyda lomba, lomba qilib ovqat tushirib yeydi-ku. Qanaqasiga och qolishi mumkin? Doktorlarning aytishiga qaraganda, u vaqtida ovqatlanib, vaqtida dam olmayotgan ekan. Homila ham shuni hisobiga yaxshi rivojlanmayapti. Hammasiga yana men aybdor ekanman-da unda. Ey, menga qara. Bu yerda xotiningda yalpayib yotib davolanishiga menda bir chaqa ham yo'q, bildingmi?
bir tiyinem vermeyemem. Şu gepti iki kulağınca kıyıvaydın. Eğer ana, ata anasının pülü olsa ben melalda ağlatışları mümkün. Eğitip koy. Ben sarık çakayan vermeyemem. Oye, namınca pül pül doğrasız. Yap hazır farzandım ve hatunum hakkı da gidiyordu. E bol da kıl, insanı kotor mu? E biz hem tıkkanmız. Lekin ben kem harç ayol boyamam, bildin mi? E ürgüldüm. Hatunin denem, balin denem. Menge kara, kıskası, men sarık çakayan vermeyim ben. Bilgemin de kıl. Sen gap taşımayın deb. Qaynonangni aytganini qildirdingiz. Yomonini yashirgandirdingiz. Nima qiling oyi? Siz ham siqilishingizni xolamadim. Axir o'zingiz ziyon qilsam-ku bolam. Sal qolsa homiling nobud bo'lardi. Ishqilib, oyoqqa turib ketganda jon bolam. Sizni ham tashvishga qo'ydim oyi. Oyi, dadam bilmay qo'ya qolsinlar. Ular rozi bo'ptilarmi? Qaynoning tavbasiga bir tayansin. Ana, katta o'g'li, kelini, nabirasi bor. Yolg'iz qolmaydi. Undan sira ham xavotirim yo'q. Xo'p, Umid akam ichkariga chiqishga rozi bo'lgan bo'lsalar. Umid akam Oyjondan juda ham qo'rqardilar. Agar rozi bo'lmaganida, seni uyini olib ketmoqchi bo'lib turgandim. Uni qiziqni qaynona bilan yashagandan yashamaganing yaxshi. Dadangni ham rosa jahllari chiqdi eshitdim. Oy, qo'ying. İnsaf kırıp kalır. Bopdi. Hoz ovqat qilyapman. Saldan keyin boraman, xo'p? Yo, oyi, siz ovora bo'lmang. Shifoxonada ovqat berishyapti. Ey, nimaga ovora bo'lar ekanman? Qiziqmisan? Bopdi, hozir boraman. Ketyapsiz-a? Unaqa qilmang, jonim bolam. Bo'ldi. Hammasi jonimga tegdi. Endi uyingizni yelkamni chuquri ko'rsin. Kelin. Kichik o'sinchidan qaynisa meni tashlab ketdi. Endi sizlar ham meni tashlab ketasizlarmi? Siz bilan hatto it ham yashab ko'rishni o'ylaydi. Siz itga ham ovqatni beraymi, bermaymi deb o'ylaysiz? Firizga yarashasini oling.
yolg'iz yashab ko'ringchi. Zora odam qadriga yetarsiz shunda. Kelin, unaqa demang. O'g'lim komandirovkadan kelib qolar. O'z boshimchalik qilmang, iltimos. Yo'q. Alohida yashash fikri o'g'lingizdan chiqdi. Uyam, sizni bu fe'lingizga ortiq chidolmaydi. Nima? Bolam bir o'limdan qoldi. Uni shamollashi o'pkasiga o'tib ketdi desam ham doriga pul bermadingiz. Aslida bizdan pul olishni bilasiz. Lekin zarur, juda ham zarur bo'lgan paytda berishni bilmadingiz. Yo'q, boshqa unaqa qilmayman. Kechiring, jon kelin. Kechiring. Yo'q. Endi yo'limni to'smang. Jon kelin, nabiramni sog'inaman. Usiz yasholmayman. Shu gapingizga o'zingiz ham ishonyapsizmi? Endi yolg'iz yashab o'lib ketasiz. Yo'q. Lekin bolamga qilganlaringiz uchun o'lib ketsangiz ham oldingizga kelmayman. Bunday demang. Meni tashlab ketmang, jon kelin. Meni tashlab ketmang. Jon kelin, to'xta. Jon kelin, tashlab ketmang, jonim bolam. Tashlab ketmang. To'xta, tashlab ketmang. Meni tashlab ketmanglar. Men bu uyda nima qilaman bir o'zim? Meni tashlab ketmanglar. Meni kechiringlar. Meni kechiringlar. Meni kechiringlar. Kim uchun ovqat qilyapman? Kim uchun yashayapman? Nega bolalarimdan pulni qizg'otdim? Axir shular uchun yashayapman-ku. Kelinlarimni nafratiga duchor bo'ldim. Hatto o'g'illarim ham mendan yuz o'girishdi. Hammasi xasisligim tufayli. Shundoq uyimda faiz yo'q. Odam yo'q. Hammasiga o'zim aybdorman. O'zim. Agar film tok bo'lmaganida, ziqnalik qilmaganimda bolalarimni ardog'ida o'tirgan bo'lardim. Endi kim uchun yashayman? Mana ularni ketganiga ham 2 oydan oshdi. Ularni shunchalik sog'indimki, agar ularni qayta ko'rishni iloji bo'lsa edi, aslo xafa qilmagan bo'lardi. Har kuni yo'l qarayman. Lekin ular baribir kelmaydi. Kelmaydi. Chunki ularni o'zimdan bezdirib yuborganman. Yo'g'e. Bezotasi bor ekanmi? Umidjon qayerda? Hozir sal turib, akajoningiz ham keladi. Birga ovqatlanardik. Opajon, men yoningizga bir muhim gapni aytgani kelgandim. Tinchlikmi? Nima gap o'zi? Opajon, Oyjon. Xo'sh, Oyjonga nima bo'ldi? Gapiring, Ayzaxon. Oyjonning qon bosimlari oshib, kasalxonaga yotgan ekanlar. Haligi qo'shnimiz shifoxonada ishlaydilar. Qaynonamiz o'sha yerda ko'rib qopdilar. Qo'ni qo'shnilar hammaligi bir bo'lishib kasalxonaga borishibdi. Shunga yaxshimi, yomonmi, baribir qaynonamiz. Agar yodimasangiz, birga ko'rgani borib kelaylik demoqchi edim. Ojon hozir uyda ekanlar.
Shunga qo'shnimiz birga borib ko'rib kelinglar degandilar. O'zimni onamlar ham shu fikrdalar. Keyin Umid akam ketgandim, ular ham tezroq bugunoq borib ko'rib kelishimiz kerak degandilar. Voy, bu nima deganingiz? Albatta borishimiz kerak. Hozir shunda sumkamni olib, qizimni ham kiyintirib olaman. Ha, hozir. Oyjon, yoshlik qilib sizni xafa qilgan bo'lsak, bizni kechiring. Voy, o'zim ko'rdim-ku. Sizlar ham meni kechiringlar, bolajonlar. Sizlarni juda ham qiynab yuboribman. Siz ham meni kechiring, jonim qizim. Oyjon, aksincha siz meni kechiring. Voy, o'zim ko'rdim-ku. Endi qarang. Endi tashib ketingizlar. Yo'q. Endi yoningizda qolamiz. Hayda, siz ham ketmaymiz. Qanday yaxshi. Umidjon bola. Sen ham meni kechir. Seni ham juda ko'p xafa qildim, bolajon. Oyijon, aksincha siz meni kechiring. Xayriyat. Sizlar kelib yana uyimga fayz keldi. Bu uyni fayzi sizlar ekansizlar, bolajonlarim. O'zim o'rganay. Oyijon, ko'nglingiz nima taom tusayapti? Xohlagan ovqatingizni qilib beramiz. Ha, shunaqami? Ha, bugun ovqat qilamiz. Qani Umidjon. Shundoq kirsang, sandiq do'sta pul turibdi. Shu pulni olganda bir tog'ora shashlik olib kelgin. Bir maza qilib kabob yeylik, ha. Oyijon, tinchlikmi bu saxiy bo'lib ketibsiz? Bundan keyin har doim saxiy. Bo'ldi-da, kabob bo'lsa kabobda. Bo'la qol, bo'lajon. Yasha o'g'lim, baraka. Qani, nima qildik edi, o'tiramizmi? Qani, keringlar. Bu joning aylansin, yur, yur.